rahmat nazari bilan qaramas ekan. Al aqli validayhi, bittasi ota-onasiga oq bo'lgan kishi, val mundbilul xamr, doimo aroq ichishlikka mukkasidan ketgan odam, val mannanu bima ato, uchinchisi bergan narsasiga minnat qiluvchi, men palon vaqtda palonchiga bunday qilganman, pistonchiga mana bunday yaxshilik qilganman deb bergan narsasini minnat qiluvchi odamga, shu uch toifa odamga Alloh taolo rahmat nazari bilan qaramaydi, deyaptilar. Endi nima uchun mana shu aroq bilan qimorni ikkalasini yonma-yon zikr qilib o'tyapmiz? Chunki mana bu ikkalasi ham insonga qanaqangi ko'p zararlarni kelib chiqishligini mana eshitib boryapmiz. Shuning uchun azizlar, ayniqsa yoshlarimiz, akalarimiz, ukalarimiz, o'g'illarimiz hushyor bo'laylik. Agar kimki bilmasdan mana shu o'yinlarga kirib qolgan bo'lsa, kimdir qiziqtirgan bo'lsa, kimdir boshqa bir targ'ibotini qilgan bo'lsa, bundan voz kechaylik. Uni o'rniga bir halol kasb qilaylik, halol mehnat qilaylik, haloldan topib halolga sarflaylik. Bu 5 kunlik dunyo deymiz, Alloh biladi qancha hayot kechirishligimizni, lekin shu hayotimizni bunaqangi harom narsalarni bulg'ab qo'ymaylik. O'sha topayotgan mablag'imiz sababidan bola chaqamizga yediradigan bo'lsak, ularga harom yo'l bilan yedirgan bo'lib qolamiz. Alloh saqlasin, o'shanaqangi harom ishlarni qilib, imorat qilib bola chaqamizga qoldiradigan bo'lsak, harom tomondan imorat qilib bola chaqamizga qoldirgan bo'lamiz. Yoki shundan mo'may daromad topib, mashina olib minayotgan bo'lsak, demak, o'sha harom narsa sababidan mashina olib shunga mingan bo'lib qolamiz. Alloh saqlasin. Shuning uchun bu ko'zimizni kattaroq ochaylik, muhtaram azizlar. Alloh taolo bizlarga aqlni nimaga berdi? Es hushni nimaga berdi Alloh taolo? Nimaga mana bu oyatlarda takror-takror eshityapmiz, hadislarda eshityapmiz u yana shu ko'chaga yurib domla gapiraveradi degan bir qandaydir bahonalarni qiladimi? Qandaydir o'sha narsa shayton o'sha qilayotgan noto'g'ri ishlarini chiroyli qilib ko'rsatadimi? Shu ishlarga mubtalo bo'layotganlar bundan o'zimizni tiyishimiz kerak. Allohning huzuriga borganda hech kim masalan qodir bo'lmaydiki Allohning azobidan qutulib olishlikka yoki bu dunyodagi tanish bilishini singari bir qutulib olishlikka, demak, hech kimda imkoniyat, qudrat yetmaydi. Alloh taolo nusrat bermasa hech kim bundan qutulib qolmaydi. Lekin Alloh taolo bergan imkoniyat shu hayoti davomida tiriklik paytida shu ishlardan voz kechsa, xatolariga tavba istig'forini qilib, qolgan hayoti to'g'ri yashab, to'g'ri turib, o'sha tavbasi xolisligi asosida to'g'ri yashasa, ajab emaski, Alloh taolo o'sha insonni tavbasini qabul qilsa-yu, o'shandek o'sha gunohlari kechirilgan bandalardan bo'lsa ajab emas. Ana ko'raylik muhtaram azizlar, endi bu joyda juda ham ko'p ma'lumotlar bor edi. Vaqtimiz mana oxirlab qolyapti. Yana takror-takror aytyapmiz. Yosh kattalarimiz batta o'tirsinlar. Anchagina tajriba ko'rgan insonlar, agar farzandlarimizda shunaqa ishlarga yaqin borib qolayotganlar bo'lsa, ularga o'qitiraylik. Akalarimizda, ukalarimizda, jiyanlarimizda agar shu ishlarga mubtalo bo'lgan odamlar bo'lsa, buni ogohlantirishimiz kerak. Indamay qarab turaverishimiz o'zi biladi-da. Nima qilay endi, gapimga kirmayapti degan ba'zi bir bahonalar bilan indamay turaveradigan bo'lsak, o'shalarning gunohiga rozi bo'lgan bo'lib qolamiz, Alloh saqlasin. Endi muhtaram azizlar, bu narsalarda Alloh taolo bilan suhbatimiz avvalida aytib o'tganimizdek, bizlarga Alloh taolo chegara qo'ygan bo'lsa, bizi foydamiz. Yo'q, agar bundan o'z bilarmonchilik bilan nafsni gapiga kirib, shaytonning gapiga kirib, o'sha xudoni bizlarga tortib qo'ygan qizil chizig'idan nariga o'tar ekanmiz, mana o'zimizga o'zimiz kulfatni orttirib olamiz. Shuning uchun bugungi jumadagi ma'ruzamiz bizlarga shunaqangi xushyorlikka targ'ib etadigan ma'ruza bo'lyapti. Endi mana shu oyat kalimalariga e'tibor bermagan odam, quloq solmagan odam, lekin hozirgi oddiy tilda aytganimizda o'zidan ko'rsin endi. Xudoni aytgan gapiga quloq solmasa, payg'ambar alayhisalomning ogohlantirishlariga quloq solmaydigan bo'lsa, qancha lekin kulfatlarni ko'rsa, uni boshi bir borib bir devorga urgandan keyin estikini, afsus, shuni
chataq qilgan ekanman deydi-da, ana uni keyin to'g'rilash qiyin bo'ladi. Hani yuqorida va suhbatlarda aytdik, o'sha xatarli yo'lda yurganda bir tomoni jarliq dedik. Mana shu ketayotgan odamlarda ham shu qimor bo'ladimi, shu ichkilik bo'ladimi, zino bo'ladimi, boshqa qanaqangi ishlarda ko'chasida yurgan odamlar jarliqni yoqasida ketayotgan insonga o'xshaydi. Jarliqqa tushgandan keyin qaytib chiqish iloji yo'q, halokat. Shuning uchun Alloh taolo bizlarni mehribonchilik bilan shu narsalarda ogohlantiryapti azizlar. Shuning uchun Alloh taolo hammalarimizga avvalo tavfiqda hidoyati o'zi barqaror oylasin. Hayotimizni shunaqangi gunohlar bilan bulg'amasdan, balki Allohning bergan ne'matlariga shukronalar bilan, hayotimizni ibodatlar bilan, yaxshiliklar bilan, gunoh ishlardan o'zimizni saqlagan holatda hayotimizni olib borsak, ajab emaski, Alloh taoloning solih bandalarida qatorlarida bo'lsak, Alloh taoloning marhamatlariga ham dunyoda ham oxiratda Allohning roziligini topgan bandalardan bo'lsak ajab emas. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin. Alhamdulillahi robbil alamin. Ilohi parvardigori, yuqoridagi o'qilgan muborak oyat kalimalar, muborak hadis shariflarda ma'no mazmunlarni hammalarimizga, dillarimizga joy qilgin. Amali ijrosiga hammalarimizni, himmatlarimizni ziyoda etgin. Ilohi parvardigori, avvalo o'zlarimizni, butun jamoatimizni, shahrimizni, el yurtimizdagi bugunlik muborak kunda o'zingni baytinga jamlanib qilayotgan ibodatlarni dargohinga qabul qilgin, duolarimizni ijobat qilgin. Ba'zi biri bilib bilmasdan shu ko'chalarga kirib qolgan, shu xatoliklarni qilib yurgan ham yurtlarimizga, ham shaharlarimizga, bu islomiy tomondan bizlarga aka-uka bo'lib turgan insonlarga Alloh taolo o'zing tavfiq, hidoyatdan o'zing benasib qilmagin. Ular ham qolgan hayotlarida shu ishlardan tiyilib, yaxshi yo'lga yurib, hayotlarini haloliy bir pokiza yemini o'tkazmoqlikka o'zing hidoyatdan o'zing nasib etgin. Dunyoni ko'rinadigan, ko'rinmaydigan turli shikastlardan o'zing saqlagin. Allohumma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.